Alo, alo. Ben Alo. anaqa qilish kerak. Go'sht ichiga bolalarda kuchli atrovliniya qiladigan biror nima topib solish kerak. Voy, O'limda qo'rqamanda. so'zi atrovliniya bo'ladi. Bekobod shaharida bilyapsizmi, tinimsiz shunaqa chiqyapti. Hammaga salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Yetikun kanalisiz. Sizlar bilan Bilolbek. Bog'chada bo'lib o'tgan voqeaga bir nazar solsak, bugun internet tarmoqlarida juda ham keng tarqalgan video audio yozuvlardan biri ikki bog'cha enagasi, ya'ni bog'cha qarovchisi deydimi? Xullas, shular ikkalovi bir-biriga adovat qilganlar, ya'ni na prinsip tortishib, ularning kasriga yosh bolalar qolmoqda. Bu yerda telefon yozuvida shundan suhbat ketganki, dugonasiga aytmoqchi, shu yosh bolalarga ichib ketadigan, yosh bolani atrovlina qiladigan dori haqida maslahat qilishdi. Uni nomi qanday, ularni shunaqa kasallikka uchrashimiz kerak. U yerda bunday qilishning sababi ikkita hamkasabi bir-biriga adovat qilgan, ya'ni na prinsip qilib bir-birini ishdan olish uchun yosh bolalarni kasal qilmoqda. Yana nima deydi? Ular kasal bo'ladi, shunchaki kasal bo'ladi xolos-ku, o'lib qolmaydi-ku. Ha, Xudo ko'rsatmasin, o'sha dardni ko'tarolmay qolsa, u farzand bu dunyodan tark etsa nima bo'ladi? O'zi javobgar bo'ladimi? Ertaga narigi dunyoga borganda Allohga javob berish ham bor. Shu narsalarni o'ylamasdan insonlar bir-biriga na prinsip qiladi, ularni qilgan ishlariga birov aziyat chekadi. Albatta, bu narsani sizga tavsiya qilmaymiz, bunda qilmasligingizga ham ishonamiz. Gapni cho'zib o'tirmaydi, o'zingiz videoni ko'rib tomosha qiling, marhamat. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-sog'dom.ru'ni tavsiya qilamiz. Alo. Alo. Ha? Yo'q. Anaqa qilish kerak. Go'sht ichiga bolalarda kuchli atrovliniya qiladigan biror nima topib solish kerak. Voy, qo'rqamanda. So'zi atrovliniya bo'ladi. Bekobod shaharida bilyapsizmi, tinimsiz shunaqa chiqyapti. Bugran olib tashlayapti-ku. 100% ketadi. Durasiyam, sahoziyam, balasiyam, battariyam, hammasini javobgar qiladi. Uning uchun nima qilish kerak? Bironta vrach tanishingiz yo'qmi? Bironta vrach tanishingiz yo'qmi? Yo'q, vrach tanishim yo'q. Nima qizim aptekachi? Voncha yaxshi. Qizingizdan sekin bilingchi, nima bolani kuchli atrovliniya qiladi. Voy, meni qizim unaqaga yo'l qo'ymaydi. Siz sekin so'rang, boshqa aptekadan olamiz. Просто u atrovliniya qilsa, ana 3-chiga borib registratsiya qiladi. Ko'p bolalar atrovliniya bo'ldi deb anaqada bo'lib ketadi hammasi. Muhimi bo'lib ketadi-ku. Unda hech kim o'ldi, unaqa narsa bo'lmaydi. U просто atrovliniya bo'ladi, 3-chiga boradi, butun bog'cha boravergandiki, oziq-ovqat, kiyim-kechaklar ichiga kirib tekshirib ketadimi? Tabulanib chiqadi hammasi. Yami hali qizimdan so'rayman. U unaqaga yo'l qo'ymaydi-da. Qo'ymaydi-da. Unaqaga aya qo'ying, tinchgina o'tiring. Nima kerak sizga? Shunaqa qilyapman demang-da. Nima atrovliniya qiladi deb so'rang, bo'ldi. Ana Nargizaga jinoiy bo'lyapti, yordam beryapti. Hech kim yordam berayotgani yo'qmi? Hech kim yordam bermayaptimi? Ko'chada mana gizillab yuribmiz, birov bir so'm berib, mana o'zing tiklab ol deyaptimi sochda? Onora bilan o'zingiz gaplashasa? Ha, o'zim gaplashaman. Dorini olib bersangiz bo'ldi. Nomini aytib bersam bo'ldimmi? Konkretni bo'lish kerak edi. Ertaga tekshirganda chiqib qolish kerak emas.
Anar opa gelsen goşt içige salıp ki avukat bir şeyken avukat içige şun sorarsın bu gruptas bu yana goşt avukat teşirat hangisinden teşirat yok bari olar gece. Bunlar onda firmasından acırlar işte nem ki kutun kısa uyudu oturar ki. Tuttun. Böyle vereyim mi ya bu? Tuttu, tuttu. Evet, rahmet. Shavkat Mirziyoyev saylovda ovoz berdi. 22-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va Xalq deputatlari kengashlariga saylovlar bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev oila a'zolari bilan birgalikda Mirzo Ulug'bek tumanidagi 162 saylov uchastkasiga tashrif buyurib, ovoz berishda ishtirok etdi. Mamlakatimiz konstitutsiyasining 117 moddasida fuqarolar davlat hokimiyati vakillik organlariga saylash va saylanish huquqiga ega ekani belgilangan. Ovoz berish huquqi o'z xohish-irodasini bildirish tengligi va erkinligi qonun bilan kafolatlangan. Bu muhim ijtimoiy-siyosiy voqea Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar shiori ostida fuqarolarning siyosiy faolligi ortgan sharoitda hamda yangi saylov qonunchiligiga muvofiq o'tmoqda. O'zbekiston tarixida ilk bor yagona saylov kodeksi qabul qilindi. Saylovga oid 21 qonun tizimlashtirildi. Saylovchilarning yagona elektron ro'yxati joriy etildi. Kvota belgilash instituti bekor qilindi. 5 siyosiy partiyaga, shu jumladan Yangi O'zbekiston ekologik partiyasiga sog'lom raqobat qilishlari uchun teng shart-sharoitlar yaratildi. Siyosiy partiyalarning saylovoldi ochiq munozaralari jonli efirda yoritildi. Ularda jamiyatimizni o'ylantirayotgan o'tkir masalalar muhokama qilindi. Qamchiqdagi vaziyat tufayli yana bitta qo'shimcha poyezd qatnovi yo'lga qo'yildi. O'zbekiston temir yo'llari kompaniyasi tomonidan Qamchiq Davoni yo'nalishidan foydalanadigan barcha yo'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida 22-dekabr kuni yana bitta qo'shimcha poyezd qatnovi yo'lga qo'yildi. 62-61 sonli Toshkent Qo'qon Toshkent yo'nalishida harakatlanadigan qo'shimcha poyezd 21-dekabr kuni soat 22:40 da Toshkent Janubiy vokzaldan jo'nab, 22-dekabrga o'tar kecha soat 3:17 da Qo'qon vokzaliga yetib boradi. 22-dekabr kuni tonggi soat 4:05 da esa mazkur poyezd Qo'qon Toshkent yo'nalishida harakatlanadi. Va shu kuni soat 8:55 da Toshkent Janubiy vokzaliga kirib keladi. $100.90 teng bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda milliy valyutaning denominatsiya qilinishi to'g'risida soxta xabarlar paydo bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari 2020 yil 1 yanvardan plastik kartadagi pullardan avtomatik ravishda 4.0 yo'qolish to'g'risidagi xabarni tarqata boshlashdi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki ushbu xabarlar hech qanday asosga ega emas. Bugungi kunda pul birligini denominatsiya qilish masalasi O'zbekiston Respublikasi hukumati va Markaziy banki tomonidan ko'zda tutilmagan deb ma'lum qildi.